Energiya shok obunachilari ko'pchilik biladi. Bizning do'konimizda 3 litrdan tortib 45 litrgacha o'zlarimizning местный gaz qozonlarimiz mavjud. Bemalol do'konimizga kelsangiz, agarda uyingizda bo'lib turib kichikroqi kattarog'ini olaman deb, kattaroq bo'lib turib kichikroqini olaman deb yurgan bo'lsangiz, bemalol do'konimizga kelib xarid qilishingiz mumkin. Ishi ko'rib turgan 45 litrlik bo'ladi, obunachilar. Sizlar esa 30 litrlikni hozirgi vaqtda ходовой o'tmaydigan, o'tadigan pomidor sezonida bemalol licho tomatlarni haydab bosadigan ko'pchilik obunachimiz, ko'pchilik ayollar xarid qiladigan 30 litrlikni bemalol 220 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, bilasiz, bizda katta-katta injenerlarimiz bor. Bemalol bizda yaqqon masalan do'konimizga kelib chaylab xarid qilishingiz mumkin. Undan tashqari ish uchtalik deysizmi, alyumin deysizmi, undan tashqari нержавейка har xil sirchalardan bor. Keyin bizning obunachilar eng ko'p so'raydigan, ya'ni konteynerlarimizni ham ko'rsatib o'tganmiz. Bemalol bulardan xarid qilishingiz mumkin. Ishi ko'rib turgan, ya'ni obunachilarimiz, shvabраlarimiz bularni 125 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Keyin bizning yangi partiyamiz bo'lib kelgan katta-katta baklarimiz bo'ladi, obunachilar. Undan tashqari сушилка lar deysizmi, dazmol doskalar deysizmi, barchasidan kelgan. Bemalol do'konimizga keling, vaqtingiz bo'lganda o'ting. Bir qator narxlarni ko'ring, yoqsa xarid qilasiz. Sifatini alohida e'tibor bering. Bemalol tekshirib do'konimizda xarid qilishingiz mumkin.